الحمد لله وحياكم الله. Barchalarimizga Allohning rahmati bo'lsin. Ro'za hukmlariga taalluqli suhbatimizni davom ettiramiz. Bugun kasallar va ro'za tutishga qiynaladigan turli uzr egalari haqida gaplashamiz. Alloh taolo bandalariga yengillik berib, ro'za tutishga qodir bo'lmaganlarga ro'zani farz qilmagan. Ularga ro'za tutmaslik mumkin. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qildi: Dinda sizlarga hech qanday qiyinchilik qilmadi. Boshqa oyatda Alloh sizlarga yengillikni xohlaydi, sizlarga qiyinchilikni xohlamaydi. Ro'za tutmasligi joiz bo'ladigan insonlarning birinchisi kasallar. Kim kasal bo'lib, salomatligini yo'qotgan bo'lsa, ro'za tutmasligi joiz bo'ladi. Salomatligini yo'qotgan bo'lsa deb aytishimizning sababi, agar insonni ba'zi joyi yengil og'riyotgan bo'lsa, ro'za tutmasligi joiz bo'lmaydi. Misol, ozgina tishi yoki boshi og'riyotgan bo'lsa, yoki yengil shamollagan bo'lsa, yo'talayotgan bo'lsa, shunga o'xshash yengil kasallik vaqtida ro'za tutmasligi joiz bo'lmaydi. Chunki oyatda kim sizlardan kasal bo'lsa deyilgan, ya'ni salomatligini yo'qotgan, ro'za tutishga qiynaladi yoki ro'za tutsa kasalligi ziyoda bo'ladi yoki sog'ayish kechikadi. Mana shunday kasal insonlar ro'za tutmasa bo'ladi. Balki kim kasal bo'lib, ro'za tutish unga qattiq zarar beradigan bo'lsa, bu holatda ro'za tutish joiz bo'lmaydi. Holati yaxshi bo'lmagunicha ro'za tutmaydi. Alloh taolo Qur'onda aytgan: o'zlaringizni halokatga tashlamanglar. Kasal odam ro'za tutsa, salomatligi yanada yomonlashishini qanday biladi? Dinni tushungan ishonchli tabib shifokorlarga quloq soladi yoki o'zining tajribasiga, doimiy holatiga qaraydi. Demak, salomatligi bo'lmagan bemor ro'za tutmaydi. Sog'ayganidan keyin ro'za tutmagan har bir kunining qazosini tutadi. Qazosini tutish ham sog'aymagunicha vojib bo'lmaydi. Agarda kasallik uzoq vaqtga, bir necha yillarga cho'zilsa ham, modomiki shifokorlar bu inson inshaalloh tuzalib ketadi deb aytayotgan bo'lsa, sog'ayib ketgunicha kutaveradi. Surunkali kasal bo'lganlar, ya'ni shifokorlar aytsaki, bu tuzalmaydigan kasal desa, bunday bemorlar ro'zaning qazosini tutmaydi. Ularga fidya to'lash farz bo'ladi. Ro'za tutmagan har bir kuni uchun miskinlarga yarim so, taqriban 1,5 kilo miqdorida taom beradi. O'zining o'lkasida oziq-ovqat bo'lib hisoblanadigan guruch va shunga o'xshash yegulik ozuqalardan beradi yoki taom tayyorlab ro'za tutmagan har bir kuni uchun bir miskinni taomlantirsa ham bo'ladi. Anas radhiyallohu anhu yoshlari ulg'ayib ro'za tuta olmaydigan holatda bo'lganlar va 30 ta miskinni chaqirib to'ygunicha taom berardilar. Miskinlarga taom tarqatadigan tashkilotlar bo'lsa, o'shalarni vakil qilsa ham bo'ladi. Ya'ni kambag'allarga pul bergan bo'lmaydi, balki taom tarqatadigan tashkilotlarni vakil qiladi. Ro'za tutmaslik joiz bo'ladigan uzrlardan yana biri safar qilish. Agar safar chog'ida ro'za tutishga qiynalsa, ro'za tutmaslik afzal bo'ladi. Safarda ro'za tutmaslikka Alloh ruxsat bergan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Allohning ruxsatiga amal qiluvchi kishilarni Alloh yaxshi ko'radi. Ro'za tutmaslik joiz bo'ladigan safar qanday bo'ladi? Inson muboh ish bilan o'zi yashab turgan shahardan taqriban 80 kilometr uzoq masofaga boradigan bo'lsa, ro'za tutmasligi joiz bo'ladi. Ro'za tutmaslik maqsadida safar qilsa, unga ro'zani ochishligi harom bo'ladi, chunki u hiyla qildi. Muboh ish bilan safar qilgan inson ro'za tutishga qiynalmaydigan bo'lsa ham ro'za tutmasligi joiz bo'ladi. Bunga ulamolar ittifoq qilishgan. Agar u salqin soyada yursa ham, atrofida xizmatkorlari bo'lsa ham safarda ro'za tutmasligi joiz. Safar qilayotgan odam o'zi yashab turgan shahardan butunlay chiqib ketmagunicha ro'zani ochishi joiz emas. Shahardan chiqib ketganidan keyin og'zini ochsa bo'ladi. Samolyotda bo'lsa ham xuddi shunday. Samolyot ko'tarilib, shahardan uzoqlashmagunicha ro'zani ochmaydi. Agar aeroport shahar tashqarisida, shahardan uzoqda bo'lsa, shahardan chiqib ketganidan keyin uning safari boshlangan hisoblanadi. O'zi yashab turgan shahardan chiqib ketayotganida safar duosini o'qiydi. Chiqib ketganidan keyin uning safari boshlangan hisoblanadi. Lekin aeroport shaharning ichida bo'lsa yoki shaharning chekkasida bo'lsa, Samolyot ko'tarilib, shahardan uzoqlashmagunicha ro'zani ochmaydi. Chunki samolyot shahardan uzoqlashmaguncha u o'zining shaharda turgan hisoblanadi. Yuk mashina haydovchilari yoki uzoq masofalarga kira qiluvchilar agar shaharlardan 80 kilometrcha uzoq masofaga boradigan bo'lsalar, ro'zalarni ochsalar bo'ladi. Safarda bo'lgan kishi ro'za tutadigan bo'lsa, uning ro'zasi qabul bo'ladi. Xossatan bir kishi asrdan keyin safar qilsa, safar qilganidan keyin og'iz ochishga ozgina vaqt qoladi. Shunda ro'zamni ochmay oxirigacha tutib qo'yaman desa yaxshi. Shunday qilishi to'g'ri bo'ladi. Ramazonda ro'za tutmasligi joiz bo'lgan insonlarning keyingisi homilador bo'lganlar va emizikli bolasi borlar. Ularni ro'za tutmasligi joiz bo'ladi, agar o'zlariga yoki farzandlariga biror kasallik yetib qolishidan qo'rqsalar. Qachon o'zlariga yoki farzandlariga biror kasallikdan qo'rqsalar, ro'za tutmasligi joiz bo'ladi. Keyin ro'zani qazosini tutadilar. Xuddi kasal odam tuzalganidan keyin qazosini tutgani kabi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar: musofir uchun safarda ro'za tutmasligiga va namozni qisqartirishiga ruxsat berildi. Homilador va emizikli bolasi borlar uchun ro'za tutmasligiga ruxsat berildi. Demak, homilador va emizikli bolasi borlar ro'za tutishga qiynalsalar, ro'za tutmaydilar. Ro'za tutish qiyin bo'lmasa, ro'za tutaveradilar. Ro'za tutmaydiganlarning to'rtinchisi yoshlari ulg'ayib, ro'za tutishga qodir bo'lmay qolgan qari chol va kampirlar. Bu hukm Baqara surasining 184-oyatida ham ishora qilinadi. Bu oyatni Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhuma quyidagicha tafsir qilganlar. Ro'za tutishga qattiq qiynaladigan yoshi qari insonlar har kuni uchun bir miskinni taomlantiradilar. Ammo kimning yoshi juda ulg'ayib, aqlini yo'qotgan bo'lsa, bolalarini ham tanimaydi, o'ng tomondan chap tomonni ajrata olmaydi, ro'za nimaligini bilmaydi. Mana shunday holatga tushib qolgan insonlardan farz vojiblar soqit bo'ladi. Ular namoz ham o'qimaydilar, ro'za ham tutishmaydi. Lekin ularning nomidan fitr sadaqa chiqarish kerak. Ro'za tutmaydilar, fidya ham to'lamaydilar. Ro'zani qazosini ham tutmaydilar. Chunki ular aqllarini yo'qotib, mukallaflikdan chiqqanlar. Ular namozni ham, ro'zani ham ma'nosini tushunmaydilar. Namoz vaqtida gapiraveradi. Ro'za tutdim deb yeb ichib yuraveradi. Ular aqlini yo'qotgan insonlardir. Subhanalloh. Inson shunday zaif yaratilgan. Alloh taolo aytadi: so'ngra kuch-quvvatdan keyin sizlarni zaiflik va qarilikka qaytaradi. Boshqa oyatda va sizlardan ko'p narsalarni bilganidan keyin tuban umrga qaytib, munkillab qoladiganlar bor. Oqibatda hech narsani bilmay qoladi. Insonning holati ana shunday. Alloh barcha narsaga qodir zot. Yana ro'zani ochish qattiq ochlik yoki qattiq chanqoqqa yo'liqqan kishilar uchun ham ro'zani ochish joiz bo'ladi. Turli vaziyatlar bo'lib, inson qattiq chanqoq holatiga tushib qolishi mumkin. Agar suv ichmasa, halokatga uchraydi yoki salomatligini yo'qotadi. Bunday holatda ham ro'zani ochishga ruxsat berilgan. Salomatligini saqlab qoladigan darajada suv ichib oladi, keyin qazosini tutadi. Og'ir ish bilan shug'ullanadiganlar, nonvoylar, quruvchilar, ularga og'izlarini ochishlari mumkin emas. Og'ir ish qiladiganlar ro'za tutmang degan gap yo'q. Ularga ro'za tutish farz, har kuni ro'za tutishlari kerak. Mabodo ish vaqtida turli hodisalar bo'lib, qattiq qiyinchilikka tushib qolsa, agar og'izni ochmasa, salomatligini yo'qotadigan bo'lsa, bunday holatda ro'zani ochish joiz bo'ladi. Chunki bu zarurat holatiga tushib qoldi. Alloh taolo zarurat holatida bo'lganlarga ruxsat bergan. Uzrli ayollar va nifos ko'rgan ayollar ham ro'za tutmaydilar. Poklanganlaridan keyin qazosini o'taydilar. Oysha radhiyallohu anha aytganlar: bizlar ro'zaning qazosini tutishga buyurilar edik. Namozning qazosini o'qishga esa buyurilmaganmiz. Agar shomdan ozgina oldin uzrli holat bo'lib qolsa, afsus nadomat qilmasligi kerak. Kuni bilan tutgan ro'zam bekor ketdi demasin, balki Allohning buyrug'ini bajarib, shu vaqtgacha tutdi. Endi buning savobini Allohdan umid qilish kerak. Har doim Allohning buyrug'iga taslim bo'lish, Allohning qazoyi qadariga rozi bo'lish, mana shu Alloh uchun bo'lgan haqiqiy ibodat va haqiqiy toatdir. Hayz ko'rgan ayol qadarga rozi bo'lib savob umid qilsa, ajabmas ro'za tutganning savobiga erishsa. Albatta Allohning buyrug'iga taslim bo'lish va Allohning qazoyi qadariga rozi bo'lish uchun beriladigan savob cheksizdir.